assalomu alaykum aqsh kongresi vakillar palatasining xalqaro aloqalar qo'mitasida markaziy osiyodagi jarayonlar xususida tinglov o'tkazildi qonunchilar oldida so'zlagan amerikalik 3 mutaxassisdan 2 nafari yaqinda o'zbekistonda bo'lib qaytdi biri siyosiy tahlilchi ikkinchisi inson huquqlari faoli tinglov kuni har ikkisi bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik inson huquqlari himoyasi bilan shug'ullanuvchi xalqaro human rights watch tashkiloti 2010 yildan beri o'zbekistonda ishlay olmas edi uning markaziy osiyo bo'yicha tadqiqotchisi stiv sverdlov mamlakatga kira olmas o'zbekistondagi ahvolni qo'shni qirg'izistondan turib yoritardi islom karimov o'limidan so'ng shavkat mirziyoyev prezidentlikka saylangach human rights watch bilan aloqalar jonlandi tashkilot respublikada ishlash uchun hamon vakolatga ega emas ammo uning vakili endi viza olishda qiynalmayapti yaqinda o'zbekistonda bo'lib qaytgan stiv sverdlov kongress tinglovida mamlakatda inson huquqlari bilan bog'liq vaziyat xususida fikr bildirdi um, in these past two years we have seen some remarkable things as my colleague shavkat mirziyoyev davlat boshqaruvini qo'lga olganidan beri 30 ga yaqin siyosiy mahbus ozod etildi so'z erkinligiga qo'yilgan cheklovlar yumishadi 16 ming odam xavfsizlik idoralari qora ro'yxatidan olib tashlandi paxta dalalarida majburiy mehnat cheklandi davlat idoralarining xalq oldida javobgarlik hissi oshirilmoqda shu bilan birga deydi mutaxassis inson huquqlari bobida muammolar talaygina sverdlov aqsh hukumatini o'zbekiston bilan muloqotni kuchaytirish orqali bu muammolarni hal etishda yordam berishga amerikaning ta'lim almashinuv dasturlarini kengaytirishga texnik ko'makni oshirishga chaqiradi prezident matbuotni dolzarb ijtimoiy muammolarni kengroq yoritishga chaqirayotganiga qaramay matbuotning katta qismi davlat nazorati ostida <laughs> <We started> senzura hali <laughs> ham odatiy hol o'tgan oy internetda bir nechta saytga kirish imkoni bo'lmadi kun uz xabar uz qalampir o'z amerika ovozi muxbiriga akkreditatsiya berilgani bilan bbc va ozodlik radiosi bunday imkoniyatdan mahrum bunday imkoniyatdan human rights watch tashkilotining o'zi ham mahrum respublikada rasman ish boshlash haqida aniq bir gap yo'q deydi guruh vakili human rights watch is regularly visiting uzbekistan human rights watch tashkilotining o'zbekistondagi maqomi xususida rasmiylar bilan ko'p muloqot qilyapmiz ammo hozircha oliy sudning guruhimiz bo'yicha ikki ming o'n birinchi yilda qabul qilingan qarori hali ham kuchda ya'ni biz hanuz faoliyati man qilingan tashkilotmiz qarorni bekor qilishga chaqiryapmiz adliya vazirligi tashqi ishlar vazirligi boshqa idoralar bilan muloqotdamiz umid qilamizki to'siq olib tashlanib human rights watch ro'yxatga olinadi bu boshqa tashkilot tashkilotlarga e ijobiy signal bo'lar edi o'zbekiston o'zini muhim xalqaro tashkilotlar faoliyati uchun ochiq degan so'nggi qonunga ko'ra nodavlat tashkilotlarni ro'yxatga olish jarayoni ancha soddalashtirilgan ammo buni endi amalda ko'rishimiz kerak stiv sverdlovning aytishicha qo'shma shtatlar o'zbekistonda qiynoqlarga solish amaliyotiga qarshi kompaniyani din erkinligiga doir siyosatni majburiy mehnatni to'xtatishga qaratilgan choralarni yaqindan kuzatib borishi kerakmbainchlandforcecotl prezident mirziyoyev o'tgan yili bmt bosh assambleyasi sessiyasida majburiy mehnatni bekor qilishga va'da berganiga qaramasdan paxta terimi mavsumi boshida davlat xizmatchilarini paxta terishga jalb etishni man qiluvchi hukumat qaroriga qaramasdan salkam uch yuz ming odam dalaga majburan olib chiqildi tinglovda stiv sverdlov va markaziy osiyo kavkaz instituti raisi frederik star o'rtasida kichik bahs yuzaga keldi starning aytishicha mamlakatlarni nuqul tanqid qilishdan foyda yo'q muloqotni yo'lga qo'yish kerak sverdlovs assertion that pressure actually works janob sverdlov bosimga katta urg'u bermoqda va undan foyda borligini e'tirof etmoqda to'g'ri bosim ish berishi mumkin ba'zida shunday biroq aqsh hukumati maqsadga erishishda bosimni yagona qurol deb biladi men boshqa qurolni ham ishga solishni taklif etyapman hamkorlik va muloqotni frederik star o'zbekistonning yangi yuzi deb nomlangan kitobini tanishtirish uchun yaqinda o'zbekistonda bo'lib qaytdi I think people are realizing that these reforms are serious. odamlar islohotlar jiddiy ekanini yangi imkoniyatlar tug'ilayotganini va ulardan foydalanish kerakligini anglamoqda men taniydigan ayrim rasmiylarning kayfiyati baland ekanini ta'kidlab o'tmoqchiman agar bo'layotgan jarayonlardan xavotirga sabab bo'lganda edi ular albatta men bilan o'rtoqlashgan bo'lar edi yana bir quvonarli hol shuki mintaqa yoshlari bir birini tanimoqda besh yil oldin o'zbekistondagi biror universitetga borib talabalardan qo'shni mamlakatlar poytaxtida bo'lganmisiz deb so'rasangiz ozchilik ha deb javob bergan bo'lardi sovet paytida ularning ota onalari mamlakatni ko'p kezgan yosh avlod esa bir birini tanimay kelayotgan edi ammo so'nggi paytda keskin burilish yuz berdi yoshlar ayniqsa tadbirkorlar ko'p sayohat qila boshlagan albatta katta o'zgarishlarni islohotlarni yuz foiz amalga oshirish qiyin ba'zi sohalarda yutuqlarga tezroq erishiladi ba'zilarida sekinroq muhimi sabrli bo'lish kerak kongressdagi tinglovga raislik qilgan respublikachi kongressmen dana rora bakerning aytishicha markaziy osiyo aqsh iqtisodiy va xavfsizlik manfaatlari uchun muhim mintaqadir reformist reformist minded president, a reformist minded president president a now leads uzbekistan so'nggi ikki yildagi jarayonlar markaziy osiyodan umidvor bo'lishga imkon bermoqda o'zbekistonda islohotchi arbob prezident bo'ldi qozog'iston bmt xavfsizlik kengashidagi raisligini tugatmoqda o'tgan yili qirg'izistonda raqobatga boy saylovlar kuzatildi hokimiyat tinch yo'l bilan almashishdi qo'shma shtatlar bu mamlakatlar bilan hamkorlikni davom ettiradi Now, Uzbekistan is not a member of in... tinglovda qatnashgan yana bir qonunchi demokrat kongressmen gregoriy miks ekspertlardan rossiyaning markaziy osiyodagi roli haqida so'radi qozog'iston vakillari bilan suhbatlashganimda ular rossiya siyosatidan xavotir bildirishdi xususan uning qrimdagi voqealarga aloqadorligiga ishora qilishdi rossiya markaziy osiyoda ham etnik va milliy isyonga turtki berishi mumkinmi degan savol tug'iladi menda qrim aholisining katta qismi rus millatiga mansub qozog'istonda ham aholining salkam yigirma uch foizini ruslar tashkil etadi frederik starning aytishicha impercha o'tmishini qo'msayotgan rossiya sog'lom fikr yurita olmayapti ammo bunday siyosat tarafdorlarning vaqti o'tishi bilan rossiya o'ziga keladi markaziy osiyo davlatlari rossiyaning bunday siyosatiga qarshi aqlli ish tutdi ular rossiya bilan ijobiy va do'stona aloqada bo'lishni istaymiz ammo muvozanat uchun xitoy bilan ham hamkorlik qilamiz deishdi. so'ng rossiya va xitoy siyosatini muvozanatda saqlash uchun aqsh bilan hamkorlik qila boshlashdi biroq qo'shma shtatlar bu ishni to'g'ri amalga oshira olmadi. biz markaziy osiyo bilan mintaqa xavfsizligi bobida jiddiy muloqot qilganimiz yo'q bu esa rossiyaning hozir siyosatiga sabab bo'lmoqda tinglovga taklif etilgan yana bir ekspert demokratiya uchun aqsh milliy jamg'armasining yevroosiyo bo'yicha direktori yordamchisi spaska gatsinskayning aytishicha markaziy osiyoda katta ta'sir kuchiga ega rossiya manfaatlariga tahdid yo'q demak isyonga turtki berishga ham hojat yo'q stiv sverdlov fikriga ko'ra islom karimov siyosati tufayli o'zbekiston o'zini rossiyadan mustaqil tutib keldi bundan keyin ham shunday siyosat davom etadi odil Zalif, Washington. Like